Assalomu alaykum. Bugun biz Eurolink jamoasi bilan Tashkent City Mallda ijtimoiy so'rovnoma o'tkazmoqchimiz. To'g'ri javob berganlarga Eurolinkdan podarkamiz bor. Fulbright stipendiyasi qaysi davlat tomonidan beriladi? A variant AQSh, B variant Germaniya, C variant Kanada. AQSh bo'ladi. AQSh to'g'ri. Chet elda o'qish uchun eng mashhur davlat qaysi? A variant AQSh, B variant Germaniya, C variant Avstraliya. AQSh. To'g'ri. Turkiyada o'qish uchun eng mashhur shahar qaysi? A variant Istanbul, B variant Antalya, C variant İzmir. Xudoga soldim karotchi. Shunchaki kulib qo'ydim. Izmir попробуй. Izmir нравится. İzmir? Да. Afsuski bu ham xato javob. Istanbulda to'g'ri javob. Xalqaro talabalar soni bo'yicha eng ko'p talabasi bo'lgan davlat qaysi biri? Birinchisi AQSh, ikkinchisi Germaniya, uchinchisi Kanada. AQShda ham ko'p, lekin balki AQShdir. Germaniyada ham ko'p-da. Men AQSh mayli. AQSh to'g'ri. 2024-yilda dunyoning eng yuqori o'rindagi universiteti qaysi? Birinchisi A variant Harvard, B variant Oxford, C variant MIT. Harvard yoki Oxford, to'g'rimi? Garvard yoki Oxford vыбирай. Garvard yoki Oxford. Ikkalasi ham emas, MIT birinchi o'rinda. O'zbek talabalar ichida eng ko'p tanlanadigan davlat qaysi biri? A variant AQSh, B variant Turkiya, C variant Rossiya. Turkiya bo'lsa. Rossiya. Qaysi biri bittasi? Rossiya, brat. Rossiya, да. Rossiya yoki Turkiya? Rossiya. Rossiya. Noto'g'ri javob berdingiz. Qaysi davlatda o'qish arzonroq hisoblanadi? A Germaniya, B AQSh, C Avstraliya. O'zbekiston. O'zbekistonda ham kelib o'qishadi. Shunaqa, O'zbekistonda arzonroq. AQSh qarang. Germaniyada o'qish arzonroq. AQShlarga qaraganda Germaniyada. U yerda Chelsiga bor arzonroq. $12,000 bankingizga qo'yish kerak. Shu 30 ga baribir arzon. U yerda o'qish, u shu 30 ga pulni ham o'zingiz ishlatasiz. Germaniyada tekin hisoblanadi. To'ppa-to'g'ri. 3 ta savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Tabriklaymiz. Sizga Eurolink kompaniyamizdan sovg'a. Yaxshi ko'rishing, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'p.